Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar. Mana 19-may, ya'ni yakshanba kuniga qo'yilgan Astana, Qaraganda, Pavlodar reyslarimizda уже posadkalarimiz tugab, mana yo'lda ketyapmiz akalar. Kimda kim shunday komfort, chiroyli spalniy sano avtobuslarda ketmoqchi va kelmoqchi bo'lsa, ekranga shoshilinch nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Reyslarimiz har kuni soat 6:00 da yuradi akalar. Soat 2 soat oldin yetib kelishinglar kerak. Registratsiya 2 soat oldin boshlanadi. Mana voditelimiz bilan gaplashamiz. Shopir aka, necha kunda yetib boramiz? Bir sutka 20 soatda bo'lasiz. Konechniy to'xtash avtovokzal nomi nima bu yerda? Shanxay. Shanxay. Sabarjay. Xohlasa mana bir sutkada yetib boramiz ekan akalar. Mana hozir mana klientlarimiz ketyapti. Odamlar bilan ham gaplashamiz mana akalar. Sharoitlar zo'r, hamshe komfort. Hech qanaqa avto yo'q, mana spalniy salonlar akalar. Kimda kim shunday chiroyli avtobuslarda ketmoqchi va kelmoqchi bo'lsa, ekranda ishonchli nomerlarga bemalol telefon qilishlar mumkin akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum. Mana shu guruhdagilar. Mana shu 056da hozir yetib keldik. Gap yo'q. Hammasiga gap yo'q. Abisaqada o'tirdik, prema keldik Amerikaga. 23 soat yetib keldik mana shu yerga, mana shu avtobus, mana shu. Gap yo'q. Sharoitlar yaxshi, hammasi joyida, zo'r. Sariyat taklif qilamiz kelishga. Ishtonim kiyib olay.